Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana gardeniya gullarimiz. Oq gulliydi. Mana bu butonlari sekin bitta-bitta ochilib, mushkambarni hidiga o'xshab bitta xonaga qo'ysalaringiz, juda shirin bo'lib ketadi hidi. Azarli gullarimiz, bularda hidi yo'q, lekin juda chiroyli gul. Hozirgi kunda emas, erta bahorda eksangiz, keyin yildan bemalol hovlingizda turaveradi, qishin yozin. Salqinroq joyga kamilyalar ham xuddi shunaqa. Holati juda chiroyli holatga kelgan. Mana bunaqa agronema gullarimiz ham bor. Juda chiroyli, iqlimimizga moslashgan. Bularda bo'lib ko'paytirsa bo'ladi. Tagidan o'zi bolalarini chiqaradi, shu orqali ko'paytirsa bo'ladi bular. Qizil ranglari bor. Mana bunaqa kichkinaroqlari bor. Sanseveriya gullarimiz mana fitil suvda turadigani, yerga ekilganlaridan bor. Mana fitilni suvda tursa, suvda ham ko'paveradi. Juda chiroyli. G'amlari yerga ekilgan, ko'klar. Juda chiroyli holat. Bunaqa berkin gullarimiz bor. Bular philodendron gullari. Philodendron oilasiga kiradi. Juda chiroyli gullar. Xeveriyani gullari. Qaysi bir eling? Sanseveriya. Alakaziyani. Men bittasi elingmi? Dratsena komplektda. Juda chiroyli holatda. Sanseveriyaning bir metrlilari bor. Agronema redlarimiz. Mana xeveriyalarning sortlari. Svech filmlarida fitilnisi. Mana sekin gullashni boshlayapti. Suvda turadi, buni yerga ekizgan bo'ladi, suvga moslashtirilgan ekan. Bular ham kelgan. Flamingo, antiurumni flamingo sorti. Ichida 4 ta, 5 ta ekilgan. Mana zamiyamizning kattalari bor. Kattalaridan 4 dona qo'ygan hozir, narxlarini 350 ming so'm. Juda chiroyli holatda, kichkinalari bor mana. Kichkinalari ham chiroyli holatda. Archalarimiz bor. Archalarimiz ham havoni zo'r tozalaydi. Kislorod zo'r chiqaradi.